Forex masalasını aytyapsiz. Forex'nin başkaça ko'rinishlardan bittesi. Birce. Bular ko'plari o'sha Abu Davud'un sunanlarda kelgan hadis bor. La tabi' ma laysa indek. Oldingda bo'lmagan narsani sotma deganlar. O'zingni qo'lingda bo'lmagan narsani sotma deganlar. To'g'rimi? İslam dinida savdo sohasi oldi berdi masalalari nizoga oborish ehtimoli bo'lsa joiz bo'lmaydi. Nizo ehtimollari bo'lsa. U aytayotgan masalalarda birjada ba'zan neft o'ynaydi, ba'zan tilla o'ynaydi, ba'zan bug'doy o'ynaydi, ba'zan arpa o'ynaydi. Lekin u narsalarni ko'rmaysiz. Va o'rtada sotib olib qabz masalalari aniqlashtirilmagan. Qachon sotib olish aniqlashtirilmagan. Olgan narsangiz ba'zan nasiya bo'lib qoladi. Nasiya savdosi, tilla savdosi joiz emas. Bunaqa masalalar to'g'rirog'i hozirgi kunda islohga muhtoj. Ummat islohga muhtoj. Biz bunu o'rganishimiz kerak. Shuni to'g'ri muqobilini yaratishimiz kerak. Iqtisodchilarning zimmasiga yuklangan vazifa. Qorilar Qur'onni, muhaddislar hadisni, fuqaholar fiqhni vazifasini zimmasiga olgandek, iqtisodchilar iqtisodiy strukturani vazifasini zimmasiga olish kerak. Bunda albatta muhaddislardan, qorilardan, faqihlardan foydalaniladi-yu, lekin IT texnologiya bo'yicha bu sistemani to'g'risini ishlab chiqish kerak. Hozir butun dunyo bu masalalarda botgan. Butun dunyo kapitalizmni qo'l ostiga tushib qolganligi yashiradigan sir emas. Lekin islom ummati o'zini iqtisodiga, o'zini sistemasiga ega uni jonlantirishimiz kerak. Ya'ni kelgan odamga buni joiz emas, joiz emas deb yuborish ham to'g'ri emas. Lekin joiz bo'lmagan strukturani ham joiz deb yuborish to'g'ri emas.